Assalamu alaikum Aha. hurmatli. Min bor uzr texnik nosozliklar uchun webinarimizni boshlaymiz. Bugungi webinarimizni spikeri Abdurahmon aka Turxalov. Anchadan beri ularni ham taniysizlar. Bank sohasida bo'lgan webinarlarimizni deyarli barchasini o'zlari olib boradilar. Bugungi mavzuyimiz bank xizmatlari ko'rsatishda iste'molchilar huquqlarini himoya qilish mavzusida so'z olib boradilar. Abdurahmon aka, marhamat. Abdurrahim aka, assalomu alaykum. Abdurrahim Assalomu aka, alaykum, webinar ishtirokchilari. Bugun Vaalaykum assalom, Murod aka, yaxshimisiz? yaxshi, rahmat. Alo. Vaalaykum assalom. Abdurrahim aka, siz Da, Farhod aka, qalay, yuz yaxshimisiz? shukring, butun yuzingiz ko'rinsin. Eshitaman. Kamerani iloji bormi? Sal pastroq tushirishga kamera. Kamerangizni Pasaytir. da sal pasaytiring. Aha, mana shunaqa. Yaxshi. Mana endi tak. Chiroy ko'rinyapti. Yaxshi. Endi orqangizdagi mana bu fon ko'rmayapti. Abdurahim aka. Biznes klinika fon. Qaysi? Mana ko'ryapsizmi, mana shunaqa fon turibdi. Guruhga tashlagan fonimiz bor-ku, o'shani nazarda tutyaptilar. Yoqib olishingiz kerak deb. Uni man xabarim Palatadamisiz? bo'lmabdi. Qayerdan uni yopayin? Palatadamisiz? Ha, palatadaman. Balki Ha, palatadaman. kimdir yordam beradimi sizga? Palatadaman. Şu, nima deydi? Malikaxon? Yordam berasizmi iltimos Abdurahim akaga mana shu masala bo'yicha. Yaxshi. Abdurahim aka, bo'lmasa sizga so'z, marhamat, siz boshlavering. Mayli, bu safar fonsiz nima qilamiz, keyingi safar e'tibor beramiz. Da, uzr, nima qilgan bo'lsak da man uni xabarim bo'lmabdi. Assalomu alaykum webinar ishtirokchilari. Bugungi webinarimizning mavzusi bank xizmatlari ko'rsatishda iste'molchilar huquqlarini himoya qilishga bag'ishlanadi. Birinchi navbatda iste'molchi bankka xizmat olgani borganda nimalarga e'tibor qaratish kerakligi to'g'risida man sizlarga ma'lumot berib o'tmoqchiman. Birinchi navbatda iste'molchi bank va bank xizmatlarini erkin tanlash huquqiga ega. Ya'ni demoqchimanki, xohlagan iste'molchi xohlagan bankida moliyaviy xizmatdan foydalanish mumkin bo'ladi. Bank tomonidan bir xizmatni iste'molchiga qo'shimcha xizmatdan foydalanish sharti bilan ko'rsatilishi taqiqlanadi. Ya'ni iste'molchi kredit xizmatidan foydalangan taqdirda sen o'sha depozit xizmatidan ham foydalansang, senga xizmat ko'rsatamiz degan tushuncha bo'lmasligi kerak. Uchinchidan, bank xizmatlari bank va iste'molchi o'rtasida tuzilgan shartnomalarga muvofiq ko'rsatiladi. Ya'ni barcha bank xizmatlari shartnomalar tuzilish asosida bo'lishi kerak. Shartnomani matni iste'molchilar tushunishi uchun aniq va sodda tarzda bayon etilishi lozim. Shartnoma tuzishda iste'molchi shartnomadagi shartlarni to'liq tushunib yetishiga qulay, oddiy, sodda tilda yozilgan bo'lishi kerak. Ya'ni bank terminlarini tushunish oddiy iste'molchi tushunishi qiyin bo'lgan so'zlardan foydalanishga yo'l qo'yilmaydi. Iste'molchilar tanloviga ko'ra shartnoma matni davlat yoki iste'molchi talabiga ko'ra boshqa tilda tuzilishi mumkin. Xabaringlar bor, Markaziy banki iste'molchilar huquqlarini himoya qilish tijorat banklariga qo'yiladigan minimal talablar to'g'risidagi nizom tasdiqlangan. Ushbu nizomga asosan barcha tijorat banklari iste'molchilar huquqlarini himoya qilish Mikrofon. Abdurahim aka, mikrofon bosilib ketdi. Abdurahim aka.
Mikrofon basılıp gitti. Mikrofon. Abdurrahim Eke. Mikrofon, mikrofon. Mikrofonunuzu uçurur. Abdurrahim Eke. Abdurrahim Eke. Mikrofonunuzu yok değil mi? Uzur, bu basılıp gitti. Da iyi nima slaytlaringiz bo'yicha ketasmisiz? Da ishlayapti. Slaytlar ko'rsatasizmi? Ha, slaytlar bo'yicha. Da bo'lmasa, kattalab, da slaytlar bo'yicha. Kattalashtiring slaytlaringizni. Biz boshida bu masala bo'yicha bank va iste'molchi munosabati to'g'risida qisqacha ma'lumot berdim. Eshitildi? Unda gapim eshitildimi? Da, da, eshitildi. Da. Keyingi masalaga o'tadigan bo'lsak, bu iste'molchilarga axborot berish tartibi belgilangan. O'sha nizomga asosan iste'molchi bank tomonidan ko'rsatilgan barcha xizmatlar to'g'risida ma'lumotlar olishga oshkor etilishi lozim. Ya'ni bank siri to'g'risidagi ma'lumotlar deb hech qaysi bir ma'lumotni bermaslikka bankka huquqi yo'q. İstimolchilarga bank xizmatlari to'g'risidagi ma'lumotlar shartnomalar tuzishdan avval bepul taqdim etilishi ta'minlanishi shart. Ya'ni iste'molchi bankka kelgan vaqtda qaysi bank xizmatidan foydalanmoqchi bo'lsa, o'sha xizmat turlari to'g'risida to'liq bepul ma'lumot berish kerak bo'ladi. İstimolchi bank xizmatlarini ko'rsatish to'g'risidagi shartnomani u kredit, depozit yoki bank hisobvarag'i xizmat ko'rsatish, leasing, bank kartochkalari va boshqa xizmatlar imzo qo'ymasdan oldin tanishib chiqish uchun uni o'zi bilan olib ketishi mumkin. Ya'ni kredit shartnomasi bo'ladimi, depozit shartnomasi bo'ladimi, yo bank hisobvaraglariga xizmat ko'rsatish bo'ladimi, o'zi o'qib tushunmagan taqdirda yo maslahatlashish uchun o'zi bilan olib ketish huquqiga ega. Bank o'zining moliyaviy xizmatlari to'g'risidagi ma'lumotlarni iste'molchilarga davlat tilida yetkazadi. Agar xohlasa, boshqa tilda, agar iste'molchi rus tilida yoki ingliz tilida xohlasa, bank uni talabiga ko'ra ushbu tillarda bank moliyaviy xizmatlari to'g'risidagi ma'lumotlarni taqdim etishga majbur. Bank xizmatlari to'g'risidagi ma'lumotlar londa oddiy va ravon tilda yozilgan bo'lishi kerak. Ya'ni oddiy fuqaro yoki tadbirkor ushbu xizmatdan foydalangan to'g'risidagi to'liq ma'lumotga ega bo'lishi va uni qulay oddiy tilda tushuna olishi kerak bo'ladi. Aytaylik, bank depozitlari to'g'risidagi ma'lumotlar olish tartibi. Bank depozitlari bo'yicha ma'lumotlar olishda bank iste'molchiga depozit turlari, o'zi depozitlar 3 turda bo'ladi: talab qilib olguncha, muddatli va jamg'arma depozitlar. Ushbu depozit turlari bo'yicha to'liq ma'lumot berish kerak bo'ladi. Depozit muddati va foiz stavkasi. Depozit muddati deganda o'sha misol uchun iste'molchi bankka o'z mablag'ini 1 yilga yoki 6 oyga qo'yish shartnoma imzolaganda o'sha muddatini aniq ko'rsatilishi kerak bo'ladi. Undagi foiz stavkasi. Foiz stavkasi shu depozitga mablag'lar qancha foizdan bank tarafidan qabul qilinayotganligini nominal foiz stavkalarini belgilab tushuntirib berish kerak bo'ladi. Depozitning eng kam summasi va mukofot stavkalari. Asosan bu muddatli va jamg'arma depozitlarda bo'ladi. Talab qilib olguncha depozitlarda u eng kam summasi belgilanmaydi. Misol uchun muddatli depozitlarga o'sha depozit mahsulotiga asosan bank misol uchun 1 milliondan depozit qo'yish shartini qo'yish mumkin bo'ladi. Shunda depozitning eng kam summasini haqida qanchadan ushbu depozit turiga pullaringizni joylamoqchi bo'lsangiz, uni tushuntirib berish kerak bo'ladi. Qo'shimcha bitim tuzmagan holda depozit muddatini uzaytirish shartlari. Qanday hollarda, misol uchun, depozit qo'yuvchi bilan
bank orasida depozit muddatini uzaytirish mumkinligi to'g'risidagi shartlarni depozit qo'yuvchiga aniq to'liq londa tushuntirib berish kerak bo'ladi. Depozitni to'ldirish imkoniyati. Endi banklarda bilasiz, muddatli yoki jamg'arma depozitlari joriy qiladi. Ayrim bir depozit turlarida ularni to'ldirib borishga sochun ruxsat berilmasligi mumkin. Ba'zi bir depozit turlari bor, ularni qo'shimcha mablag' kiritib borish kerak bo'ladi, mumkin bo'ladi. Shular to'g'risida o'sha depozitlarning turlari haqida va ularni qanday tartibda qo'shimcha mablag' qabul qiladi yoki qabul qilmaydi, bular to'g'risida iste'molchiga to'liq tushuncha berish kerak bo'ladi. Depozitni to'liq yoki qisman muddatdan oldin qaytarib olish shartlari. Agar muddatli depozitga deylik 1 yilga muddatli depozit qo'ygan bo'lsangiz, muddatidan oldin siz qaytib oladigan olgan taqdiringizda depozitingizga nisbatan qanchadan foiz hisoblab to'lanishi to'g'risida sizga ma'lumot berish kerak bo'ladi. Deylik, siz 1 yilga depozitga mablag' qo'ydingiz, lekin sizga u pul kerak bo'ldi, 6 oyda qaytarib oldingiz. O vaqtda ko'p hollarda shunaqa masala kelib chiqadiki, depozit o'sha iste'molchi bilan banklar o'rtasida shartnomada belgilanmagan tartibda o'sha iste'molchidan muddatidan oldin depozitini qaytib olayotganligi sababli unga talab qilib olguncha belgilangan foiz stavkasini to'lab berish mumkin bo'ladi. Shuning uchun siz o'sha depozit shartnomasi tuzilayotganda ushbu holatlarga jiddiy e'tibor qaratishingiz lozim bo'ladi. Agar depozitda 6 oygacha siz qo'yib, o'sha 6 oy muddatdan keyin oladigan bo'lsangiz, sizga 6 oygacha u ko'rsatilgan bo'lish kerak bo'ladi. O'sha siz qo'yayotgan foiz stavkasida to'lab berish sharti belgilanishi kerak bo'ladi. Depozit bo'yicha asosiy summa foizlar daromadni to'lab borish tartibi. Deylik, depozitlar qaysi muddatda oyma-oy to'lab boriladimi yoki choraklik to'lab boriladimi yoki depozit foizlari o'sha depozit muddati tugagandan keyin to'lanadimi? Ushbular haqida sizga batafsil tushuncha berish kerak bo'ladi bank. Yuqorida ham aytdim, depozit turiga qarab depozitga qo'shimcha mablag' kiritish imkoniyati. Agar siz turlarni sanab o'tganda siz o'zingizga xohishingizga ko'ra iste'molchi deylik o'sha depozitni qo'shimcha mablag'lar bilan to'ldirib borish depozitini tanlash mumkin. Shu tartibda to'liq ya'ni iste'molchiga depozit produktlari mahsulotlari to'g'risida bankni produkt mahsulotlari to'g'risida aniq va to'liq batafsil tushuncha olish imkoniyatiga egasiz va buni banklar sizga ta'minlab berishga majbur. Keyingi slaydimizga e'tibor beradigan bo'lsak, bu kirish shartnomasi bo'yicha iste'molchiga taqdim etiladigan axborotlar. Kredit olishda iste'molchi qanday huquqlarga ega bo'ladi? Kreditning eng ko'p miqdori va valyutasi kreditdan foydalanish muddati. Misol uchun kreditning eng ko'p miqdori har xil banklarda turli xil kredit produktlari bor. Shunga asosan barcha o'sha kredit xizmatlari to'g'risida iste'molchiga aniq miqdorini, misol uchun bu kreditlarimiz kichik biznesga, misol uchun aylanma mablag'ini to'ldirishga yoki investitsiya kreditlariga beriladigan kreditlarning miqdorini aniq ko'rsatib aytib o'tish kerak bo'ladi. Uzr. Ushbu kreditlar qancha muddatga berilishi to'g'risida ma'lumot berilishi kerak bo'ladi. Bundan tashqari foiz stavkalarining yillik nominal qiymati, shuningdek iste'molchi murojaat qilgan sanadagi kreditning to'liq qiymatini hisoblab olgan kreditingiz oyiga oylik to'lovlari yoki imtiyozli davr bo'ladigan bo'lsa, imtiyozli davr muddatida foiz to'lovlari qanchadan to'lab borilishi kerak bo'lishi
yoki imtiyozli muddat tugagandan keyin asosiy summa bilan birga kreditni qaytarish jadvaliga asosan qaytarib boriladigan qiymatni to'liq ko'rsatib berish kerak bo'ladi. Shunda bundan tashqari vositachilik haqlari, tariflar va kredit olish va unga xizmat ko'rsatish bilan bog'liq boshqa to'lovlarni batafsil ro'yxati va miqdori belgilab qo'yilgan bo'lishi kerak bo'ladi. O'zi vositachilik haqi olinmasligi kerak. Agar tariflar va kredit olish va unga xizmat ko'rsatish bilan bog'liq xarajatlar bo'ladigan bo'lsa, ularni sizga hisoblab oyda qancha yoki yil davomida yoki kreditni to'liq muddatida qancha qo'shimcha xarajatlar qilishingiz to'g'risida bank sizga batafsil ma'lumot axborot berishi kerak bo'ladi. Kredit shartnomasi bo'yicha majburiyatlar bajarilmagan taqdirda iste'molchilar javobgarligi va tavakkalchiligi to'g'risida tushuncha berish kerak bo'ladi. Deylik, olgan kreditingiz bo'yicha grafikka asosan o'z vaqtida kreditingiz qaytarilmagan taqdirda bank tomonidan qandoq tartibda kreditni undirish bo'yicha harakatlar amalga oshirilishini to'liq tushuntirib berish kerak bo'ladi. Shunda garovga qo'yuvchi kafil va kredit shartnomasi tarifi hisoblangan boshqa shaxsning javobgarligi, garovga qo'yuvchining javobgarligi nimalardan iboratligi, agar garov o'rniga kafillik kredit ta'minot sifatida qabul qilingan bo'lsa, kafilning yoki kafolat beruvchining javobgarligi qanday bo'lishi to'g'risida iste'molchiga to'liq ma'lumot berilishi kerak bo'ladi. Iste'molchi tomonidan kredit olish uchun taqdim etilgan hujjatlarni ko'rib chiqish, taqdim etish va undan foydalanish muddatlari. Bankga kredit olish uchun ariza bergan kuningizda necha kun muddat ichida sizning kredit hujjatlaringiz ko'rib chiqilishi va necha kun muddat ichida sizga kreditni ajratish yoki ajratmasligi to'g'risida qaror bilan yozma ravishda ma'lumot berilishi to'g'risida aniq ma'lumot berilishi kerak bo'ladi. Kredit olish uchun zarur bo'lgan hujjatlar ro'yxatini to'liq ko'rsatilishi kerak bo'ladi. Ro'yxatni sizning qo'lingizga yozib yozma ravishda chiqarib berish kerak bo'ladi. Masalan, kreditni qaysi turdan foydalanayotganingizga qarab talab etiladigan hujjatlar ro'yxati aniq sizda bo'lishi kerak bo'ladi. Buni talab qilib olishga haqlisiz. Kredit ta'minotiga qabul qilinadigan garov turlari, o'sha kredit turiga qarab unga qanday garov yoki ta'minot mulki garov mulki ta'minotga qo'yilishi to'g'risida sizga batafsil ma'lumot berish kerak bo'ladi. Bu barcha yuqorida aytib o'tgan narsalarimiz bu banklarning kredit siyosatida belgilanadi. Masalan, garovga nimalar, qaysi kredit turiga qarab qanday garov mulklari qo'yilishi, kreditning maksimal miqdori, kreditga beriladigan imtiyozli davrlar, shular haqida iste'molchiga kredit olishdan oldin batafsil tushuncha berish kerak bo'ladi. Bankning iste'molchilar bilan munosabatiga qaraydigan bo'lsak, bank kredit bo'yicha nominal va real foiz stavkalarini kredit berish sanasidagi e'lon qilingan foiz stavkalari ko'rsatkichlaridan oshirmasligi. Deylik, siz kreditga ariza bergan kuningiz nominal foiz stavkasi bankning o'sha kredit bo'yicha foiz stavkasi deylik 20% bo'ladigan bo'lsa, shu kreditni muddati kredit 3 yilga berilgan taqdirda shu kreditni oxirgi davriga qadar ushbu belgilangan shartnomada belgilangan foiz o'zgarishsiz qoldirilishi kerak bo'ladi. Unga qo'shimcha ravishda foiz stavkalarini ko'rsatkichlarini oshirishiga ruxsat etilmaydi. Qonun hujjatlariga muvofiq iste'molchidan undirilishi taqiqlangan qo'shimcha yig'imlar, vositachilik haqlari, boshqa to'lovlarni kredit shartnoma shartlariga kiritmaslik. Masalan, kredit shartnomasida kiritmasdan turib iste'molchidan talab qilishi mumkin bo'lgan holatlar mavjud. Deylik, u o'sha sug'urta polisi
kreditni garovi ta'minoti sifatida sug'urta polisini qo'ymoqchi bo'lganda undan sug'urta xarajatlari uchun pul undirib qolish. Agar bu kredit shartnomasida nazarda tutilmagan bo'lsa, bunda qo'shimcha xarajatlarni bank tomonidan ushlab qolinishiga qat'iy taqiqlanadi. Agar bunday holatlar yuz berganda iste'molchilar huquqlari poymol bo'lgan deb hisoblanadi va iste'molchi ushbu tartibda bankni sudga berib berishi mumkin bo'ladi. Kredit shartnomasida jarima sanksiyalarini undirilmagan holda istalgan vaqtda iste'molchining kreditni muddatdan oldin so'ndirish huquqini nazarda tutishi. Deylik, siz 3 yil muddatga kredit oldingiz. Ushbu muddat ichida sizni tadbirkorlik faoliyatingiz yaxshi tushumga ega bo'ldingiz, yaxshi rivojlanish tendensiyasiga ega bo'lgan taqdirda siz kreditni muddatidan oldin so'ndirishga huquqingiz bor. Ya'ni bank bunga cheklov qo'yishi taqiqlanadi. Kredit qarzdorligi bo'yicha hisoblangan foizlar, vositachilik haqqi va nestokala pena jarimalar eng ko'p umumiy summasi qonun hujjatlarda belgilangan miqdorlardan oshib ketmasligini nazorat qilish. Ya'ni kredit qarzdorligi bo'yicha sizda ma'lum bir muddatda muddat o'tgan qarzdorlik bo'lgan taqdirda ularga nisbatan shartnomada ko'rsatilishi kerak qancha miqdorda va qancha muddatda ushbu muddat o'tgan kreditlar bo'yicha penya va jarimalar hisoblanishi aniq belgilab qo'yilishi kerak bo'ladi. Shunda qonun hujjatlariga muvofiq muddati o'tgan kreditlar bo'yicha bugungi kunda kreditni muddati o'tgan kreditning 50%dan oshmagan miqdorgacha penya va jarima hisoblash belgilab qo'yilgan. Ya'ni bu o'sha muddati o'tgan kreditga nisbatan 100% yoki 60% yoki 70% miqdorida jarima penya hisoblashga bankning huquqi yo'q. Garov predmet sifatida qo'yilgan birdan bir turar joy faqat sud tartibida undirilishi mumkinligini va u ommaviy savdolar orqali realizatsiya qilinishi iste'molchiga ma'lum qilinishi kerak bo'ladi. Agar bank tarafidan birdan bir o'sha iste'molchini turar joyi garovga olingan bo'ladigan bo'lsa, bu garov mulkini bank bir taraflamali o'zi xohlagan tartibda uni olib qo'yishiga yoki sotib kreditni undirishiga huquqi yo'q. Buni sud orqali obvezatini bu mulkni undirish bo'yicha sudga murojaat qilishga majbur bank. Kredit shartnomasining shartlariga qarz oluvchining huquqlarini cheklaydigan yoki majburiyatlarini oshirilishiga olib keluvchi o'zgartirishlarni bir tomonlama kiritilishiga yo'l qo'yilmasligi lozim. Ya'ni shartnoma imzolangandan keyin bank o'z ixtiyori bilan bir taraflamali shartnomaga o'zgartirish kiritishga yo'l qo'yilmaydi. Iste'molchi jismoniy shaxs bank xizmatlari uchun to'lovlarni amalga oshirish shaklini o'zi xohlagan mustaqil tanlash huquqiga ega. Deylik, agar iste'molchi kredit bo'yicha to'lovlarni naqd pulda yoki naqdsiz pul o'tkazish yo'li bilan to'lashni o'zi tanlash kerak bo'ladi. Unga ushbu olgan krediti bo'yicha kreditni naqd pulda qaytarilishi talab qilishiga bankka nisbatan yo'l qo'yilmaydi. Bank tomonidan to'lov shakliga qarab naqd pul bilan naqd pulsiz hisob-kitoblar bank xizmatlari uchun bir xil narxlarda belgilanish har xil narxlarda belgilanish taqiqlanadi. Deylik, agar o'sha olgan kreditingiz bo'yicha yoki depozitga qo'ymoqchi bo'lgan mablag'ingiz bo'yicha naqd pulda qo'yilgan yoki naqdsiz pulda qo'yilgan depozitlar bo'yicha nisbatan har xil foiz stavkalarini belgilashiga yo'l qo'yilmaydi. Iste'molchilarga nisbatan bank tomonidan bank xizmatlari uchun to'lovlarni faqat
öz filiallarının kassaları, mini banklar orkali, yok ki nakit pul şekilde tüyler. Şunundek avunatlarga mablarlar, fakat nakit pul şekilde kabul kılış. Lazımlığı boyunca talep belgilenişine yol koyulmaydı. Şartnamada itibar bir karar çıkarak buladı. Bank istimalçıları, yani banki kaysa hizmetten faydalanıştan kat'i nazar, kaysa bankta hizmetten faydalanıştan kat'i nazar, tüylolarını koklayan, sizge özüzge kula yakın bank filial yok ki mini banklarda ya başka bankning filial yok ki mini banklarda to'lovlarni amalga oshirishga huquqingiz bor. Bundan tashqari ushbu to'lovlarni amalga oshirishda pul o'tkazish yo'li bilan to'lamoqchi bo'lganingizda naqd pul talab qilishiga, naqd pulda to'lovlarni amalga oshirish bo'yicha talab qo'yishiga banklarning haqqi yo'q. İstimolchi jismoniy shaxs yashash joyiga qat'iy nazar o'zi tanlagan bankka kredit olish uchun murojaat etishga haqli. Deylik, bugungi kunda ko'p savollar kelib chiqadi. İstimolchi qonun hujjatlariga binoan o'zi yashab turgan o'ziga qulay yaqin bo'lgan banklardan banklarga bank xizmatlari olish uchun murojaat qilishga haqli. Ya'ni agar kredit olmoqchi bo'lsa ham yoki depozit qo'ymoqchi bo'lsa ham o'ziga xohlagan bankka borib xizmat olishi mumkin. Deylik, u viloyatdan kelib Toshkentda bironta bir bankka kredit olish uchun yoki jismoniy shaxs sifatida yoki depozit qo'yish uchun bankka borganda unga nisbatan siz ro'yxatdan o'tgan yoki o'sha uchta turgan joyingizdan kredit olasiz degan yoki depozit qo'yasiz degan talabni qo'ymasligi kerak bo'ladi. Kredit shartnomalarining shartlariga qarz oluvchining huquqlarini cheklanishiga yoki majburiyatlarini ochilishiga olib keluvchi o'zgartirishlarni bir tomonlama kiritishga yo'l qo'yilmasligi to'g'risida gapirib o'tdik. Ya'ni agar shartnomaga, shartlarga bironta bir o'zgartirish kiritiladigan bo'lsa, bu ikki tomonlamalik qo'shimcha shartnoma sifatida imzolanishi kerak bo'ladi. Bank bir taraflamalik bu shartnomaga o'zgartirish kiritishga huquqiga ega emas. Tak. Bank qarz oluvchi yoki garovga qo'yuvchi sug'urta kompaniyasi va baholovchi tashkilotlarni huquqini cheklashga haqqi yo'q. Ya'ni qarz oluvchi qarzi hisobiga sug'urta polisini garov sifatida qo'ymoqchi bo'lsa, bank unga nisbatan mashu aniq bir sug'urta kompaniyasini sug'urta polisini olib kelishing kerak menga. Shundagina senga kredit ajrataman degan talabni belgilashiga yo'l qo'yilmaydi. Shuningdek, garovga qo'yilayotgan mulklarni iste'molchi xohlagan o'sha litsenziyaga ega bo'lgan baholovchi tashkilotlar tomonidan baholatib bankka taqdim etishga haqli. Ya'ni baholovchi tashkilot tomonidan baholangan mulklarni bank tomonidan qabul qilmaslikka haqqi yo'q. Aka, assalomu alaykum. Savolim bor edi. Eshitaman aka. Tilmis aka, sog'lig'ingiz joyidan. Rahmat. Aka, ismim Mahmudjon. Nokat chorva servis MTJ'danman. Farg'ona viloyati Beshariq tumanida ro'yxatdan o'tganmiz. Aka, faoliyatimizga 14 yil, 16 yildan beri faoliyat ko'rsatamiz. Shu biznes klinika, o'sha Farhod akani dasturida nimasi ishtirokchisimiz. Grant bo'yicha. Xo'sh, aka, biz yaqinda shu bank tizimi bo'yicha yaqinda shu chorva nasli chorva olib kelish uchun kreditga hujjatlarni rasmiylashtirdik. Aka, nimaga bizni bank tizimida bu hali ham shu markaz shu Yevropa davlatlari oddiy misol Qozog'iston bank tizimiga o'xshab ishlovi yo'q bizda. Qaysi bankda bir nima bank tizimini aka hozir yangi programmada ishlayapti. Bir degan Xalq banki aka. Yangi programmada ishlayapti. Doc 1 Conveyor degan programma. Xabaringiz bo'lsa kerak aka shu programmadan. Hozir aka, masalan biz garovga qo'ygan mulkimizni
Bittan bilas skaner o'pga qilib hamma hujjatlarni skaner o'pga tayyorlab turib, Toshkentga tashkildi. Toshkentda o'tirgani xolasi o'tkazadi, xolamasi o'tkazmaydi aka. Bizi mustaqil baholovchi 3 milliardga baholab bergan narsasi molxonamizdi. Bular 650 million so'mga oldi aka. Qanday buni agar gapimni eshiting aka. Endi bozor narxi aka. Bozor narxi molxonamizni hozirgi kundagi bozor narxi 150 mingdan oshiq. 1.5 milliarddan oshiq hozirgi narxi. Mana shu bitta o'zimizni muammomiz aka. Nimaga shu bank tizimlari haqqoni ishlamayapti aka? Mana keyin yana bitta bo'lgan narsa, yaqin kunlarda mana shu o'zimizning viloyatda viloyat markaziy bankimiz bor. Boshqa Talatjonmi, Tolibjonmi degan to'kamiz bor. Quvvat tumanida markaziy bank. Ittifoq Sulton Baraka fermer xo'jaligi bor. Abdumuxtor degan ukam. Ishonsangizchi, Xalq banki, Quvvat tumani Xalq banki shu Abdumuxtorning yonidachi minadigan mashinasigacha garovga oldida 1.5 milliard kredit beraman deb molxonasini oldi, ikkita molxonasini oldi. Bitta katta choyxonasi bor, uni oldi. To'y qiladigan katta tantanalar saroyi bor, uni oldi. Mevani qayta ishlaydigan sexi bor, uni oldi. Bitta klass dominator kombaynini oldi. Hayriyaga Lacetti'sini oldi garovga. 7 ta mulkni garovga olib 1.5 milliard beryapti. Baholanki aka bitta to'yxonasini o'zi ham uni Abdumuxtorni to'yxonasini o'zi. To'yxonasini o'zini ham o'sha 150 ming, 160 mingga naqsanadigan xaridor bor hozir. Nimaga bizning tizimda aka shu narsa hali ham bor? Keyin nimaga kreditlar cho'zilib ketyapti aka? Biz ham 9 oydan beri hali olganimiz yo'q. 9 oy bo'ldi. Nimaga aka? Nimaga shu bank tizimimiz boshqa joyga o'xshab ochiqchasiga ishlamayapti aka? Hozir sug'urta polisini oladi, u bu deyapsiz, nimasini aytyapsiz aka? Aka to'g'ri gapchi, to'g'risini gapiringda. Hech qaysi bank sug'urta polisini olmayapti aka. O'zini qarindoshi o'zining ukasinikini olyapti aka. To'g'ri gap. Hech qaysi qabul qilmayapti aka. Umuman hech qaysi qabul qilmayapti sug'urta polisini. Garov, garov, faqat garov. Keyin yangi ochadigan firmalar umuman kredit bermayapti aka. Mana shu aka, nima sababdan shunaqa aka? Nimaga programma bersam? Yaratyapti aka bu Xalq banki. Nimaga programmasi javob aka bir oyda keladi. Bir oyda. Ha desa programma, programma. Nima kerak bor uni ishlatishda? Kim shuni nazorat qiladigan joy bormi? Nima garovga olayotgan narsalarda aka vashi o'tkazib yuboryapti haddan ziyod. Bu butun mana Ittifoq Sulton Barakani fermer xo'jaligiga aka Markaziy bank boshlig'i keldi. O'sha Xalq bankini boshlig'i ham shu yerda turibdi. Milliard degan yigitimiz bor. Viloyat Xalq bankini boshlig'i. Hozir men telefon uzr uzilib qoldi. Ittifoq Sulton fermer xo'jaligi rahbarlari shu banklar ustidan iste'molchilar huquqlarini paymol qilinayotganligi to'g'risida sizni ovozingiz eshitilmay qoldi. Bo'ldi, bo'ldi aka, bo'ldi, ishladi endi. Bittasi telefon qoldi-da aka, bo'ldi. Ha. Maylimi javob bersam? Bo'ldi, bo'ldi aka, bo'ldi. Ha. Agar siz men tushunishimcha bankka kredit olish uchun mulklaringizni baholatib topshirgansiz. Lekin siz baholatgan mulkdan mulklaringizni baholatgan qiymatda emas, balki bank o'zi baholab arzon narxda qabul qilganligi aytyapsiz. Agar shunday holat bo'ladigan bo'lsa, siz o'sha iste'molchilari huquqlarini himoya qilish tartibiga asosan, qonunchilik hujjatlariga asosan siz bankga nisbatan sudga murojaat qilishingiz mumkin. Ushbu qonun tartib bo'yicha siz bankga ham bank ustidan o'sha sudda yutib chiqib, kerakli tartibda ularga jazo choralarini qo'llashni ta'minlashingiz mumkin bo'ladi. Aka, agar iste'mol huquqlari bo'yicha sudga berayotgan bo'lsak aka, masalan 9 oydan beri hozir kreditimiz ololganimiz yo'q. Bu kreditimizdagi 2 yil ham ololmaymiz ekanda. Qachonki bizda shu tizim o'zgaradi, shuni bilmoqchiman xolos. Ya, tizim shu tartibda sizdan biz o'zgartirmasak, shu tartibda qonun bormi? O'sha qonunga asosan biz o'sha tegishli chorasini ko'rishimiz kerak bo'ladi bankga nisbatan. Agar sizning huquqlaringiz paymol bo'layotganligini siz isbotlay olsangiz, sizga nisbatan u bankga nisbatan tegishli chora ko'riladi. Sizga o'sha
harajatları belgilengen tertipte bank tarafından undurup berilladi. Bunun için sudga murojaat qilish kerak bo'ladi. Agar men aytayotgan narsa bu o'sha hammasi qonunchilikda belgilangan tartib. Shu tartibga amal qilmagan banklarga nisbatan sud tartibida chora ko'rilishi mumkin. Shuning uchun bu narsani biz qonunchilik hujjatda yozib qo'yilganmi bilishimiz uchun men shuni sizlarga eslatib o'tish uchun bu mavzuni tanladim. Chunki haqiqatda bu juda dolzarb mavzu. Ko'p iste'molchilarimiz o'zlarining huquqlarini bilmasligidan shunday nimalar kelib chiqishi mumkin. Qachonki iste'molchi o'z huquqini yetarli darajada qonun hujjatlaricha bilganda, ularga banklar ham bunday tartibbuzarliklarga yo'l qo'ymagan bo'ladi. Agar boshqa nima bo'lmasa, men shu oxirin yakunlab qo'ysam, yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Qonunchilik hujjatlariga muvofiq kredit shartnomasida kredit mablag'larini berish muddati, shartlari, ulardan foydalanish tartibini aniq ko'rsatib qo'yilishi kerak. Banklar tomonidan shartnomaga tuzilayotganda iste'molchi bunga alohida e'tibor qaratish kerak. Kredit shartnomasida kredit mablag'larini berish majburiyatlarini bajarmaganligi yoki o'z vaqtida bajarmaganligi uchun bank qarz oluvchi oldida kreditor sifatida o'z javobgarligini aks ettirish shart. Ya'ni shartnomada bir taraflama majburiyat emas, bankning majburiyatini ham o'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. Deylik, sizga muddatida kreditni muddatida chiqarib bermagan paytda bank sizga nisbatan qanday jarima to'lash kerak bo'lganligi shartlarini kredit shartnomasida belgilab qo'yilganligiga e'tibor qaratish lozim. Chunki bunday holatlar juda ko'p uchrab turadi. Ko'p o'sha iste'molchilarimiz olgan kreditlarini vaqtida emas, 2 oy, 3 oy o'tkazib chiqarib berishi, banklarni tarafidan shu kreditni 2 oy, 3 oy o'tkazib chiqarib berishi ularga qiyinchiliklar tug'dirganligini. Agar shu tartibda shartnomada ushbu bankning javobgarligi, majburiyatlari ham ko'rsatib o'tilgan bo'lsa, ushbu tartibda shartnoma shartlarini buzganligi uchun bankka sudga berib ushbu ko'rilgan zararni qoplashni talab qilish kerak bo'ladi. Yana bitta narsa, kreditdan foydalanganligi uchun foizlarni qarz oluvchiga haqiqatda berilgan kreditning kredit asosiy summasining qoldigiga nisbatan kredit shartnomasida belgilangan nominal stavka bo'yicha hisoblash kerak bo'ladi. Deylik, kredit birinchi kredit qo'mitasining, bankning kredit qo'mitasining qarori deylik fevral oyida chiqarildi, qabul qilindi, lekin kredit uning hisob varag'iga mart oyida o'tkazib berildi. Ko'p holatlarda o'sha kredit qo'mitasining qabul qilingan kunidan boshlab banklar ushbu kreditga nisbatan foiz hisoblashni boshlaydi. Bu noto'g'ri. Chunki sizga qachon pul hisob varag'ingizga yoki siz ko'rsatgan hisob varaqqa o'tkazib berilgandan keyingina bankka ushbu kreditga nisbatan foiz hisoblanishi kerak bo'ladi. Buni shartnoma shartida abzatni ko'rsatib o'tish kerak bo'ladi. Kreditdan foydalanganligi uchun foiz stavkasi turi o'zgarmas yoki o'zgarishgan foiz stavkasi hamda kreditning asosiy summasi foizlarni to'lash usullari differensial yoki annuitet tomonlar o'zaro kelishuvga muvofiq kredit shartnomasida nazarda tutilgan bo'lishi kerak bo'ladi. Ko'p hollarda iste'molchilar shu foiz hisoblash tartibi yoki turlarini bilmagan holda shartnomaga qo'l qo'yadi, ertaga o'rtagada tushunmovchilik kelib chiqadi. Shuning uchun iste'molchi o'sha foiz stavkasini sizga qaysi turidan foydalanasiz deb so'ragan vaqtida differensial yoki annuitet deb ko'rsatilishiga siz izoh talab qilishingiz mumkin bo'ladi. Annuitet hisob differensial tartibda foiz hisoblaganda qancha qandoq tartibda to'lovlarni amalga oshirishingiz va annuitet tartibda foiz hisoblanganda qandoq tartibda foizlarni to'lab borishingiz. O'rtadagi farq qandoq tartibda kelib chiqishini sizga
bank oturup hisoblab ko'rsatib berishga majbur. Agar bundaqa shu tartibdagi holatlar, banklardan informatsiya olish, axborotlar olish, har bir xizmati bo'yicha shartnoma tuzishda e'tibor qaratilishi kerak bo'lgan jihatlarni gapirib o'tdim. Shu tartibda Markaziy bankga va Adliya vazirligida 30-30 sonlik bilan davlat ro'yxatidan o'tgan tartib bor. Bu iste'molchilarni bank xizmatlarini ko'rsatishda iste'molchilarning huquqlarini himoya qilishga qo'yiladigan minimal talablar to'g'risidagi nizom bor. Ushbu nizom qonuniy kuchga ega. Agar sizning huquqlaringiz banklar tomonidan yo'l qo'yilgan bo'lsa, sizning huquqlaringiz poymol bo'lishiga. Bunda siz shu tartib, shu nizomga muvofiq banklarni sud orqali o'sha buzilgan huquqlaringizni tiklashiga talab qilishga haqlisiz. Boshqa savollar bo'ladigan bo'lsa, marhamat, e'tiboringiz uchun rahmat, vaqtingizni ayamasdan webinarda ishtirok etganingiz uchun. Agar qandayqa tushunmovchiliklar yoki qo'shimcha ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, men tayyor bunga sizlarga ma'lumot berishga. Agar savollar bo'lsa, marhamat. Men webinarimni umumiy qismini tugatdim. Abdurahim aka. Eshitaman Farhod aka. Siz hamma slaydlarni tugatdingizmi? Slaydlarni da, slaydlarni o'tdik, bir hammasini o'tib chiqdim. Tamam, mana shu slayd ko'rsin. Yo, buni olding. Buni olding. Qaysi? Savol javob, savol javob otdi. Savol sizdan, javob sizdan. Ha, savol. Pastga keting, pastga. Mana shu. Abdurahim aka, sizga mana bitta savol berishdi bu yerda. Silkway Trade oilaviy korxonasidan kredit olish bo'yicha maslahat berasizmi deb. Albatta, qanaqa kredit kerak ekan? Qanaqa kredit? Silkway Trade. Siz eng yaxshisi kamerangizni yoqib, mikrofoningizni yoqib savol bersangiz yaxshiroq bo'ladi. Yuzma-yuz bo'ladi. İloji var mı? Sözdeki? Abdurrahim aka, pastaki slaytga tushing, yani savol sizdan, javob bizdan bo'lsin. Da, mana shu. Endi katta qilib qo'ying. Tursin. Qotib qilib. Bo'ldi. Abdurahim aka, mikrofonlarida muammo bor ekan, shuning uchun umumiy ma'noda kreditni olish haqida so'rayman. Tushunarli. Endi aytadigan bo'lsak, bugungi kunda agar imtiyozli kreditlardan olmoqchi bo'ladigan bo'lsalar, iste'molchi birinchi navbatda respublikamizdagi 3 banka murojaat qilishlari kerak bo'ladi. Bu o'sha Agrobank, Xalqbank va Mikrokreditbank. Ularda ushbu banklar bugungi kunda aholi va tadbirkorlik subyektlariga imtiyozli foizdan davlat maqsadli jamg'armalaridan ularning mablag'lar resurslari hisobiga ushbu banklardan ajratilgan kreditlardan olishlari mumkin bo'ladi. Bu kredit 3 yil muddatga beriladi. 6 oylik imtiyozli davr bilan 3 yil muddatga 6 oylik imtiyozli davr bilan 14% Markaziy bankning qayta moliya stavkasi darajasida beriladi. Ushbu kreditlar qaysi tadbirkorlik subyektlariga berilmaydi? Bu asosan alkogol va tamaki mahsulotlari ishlab chiqishga, oldin olingan kreditlarni qaytarishga yoki muddati o'tgan kreditor qarzdorliklari bo'lgan tadbirkorlik subyektlariga berilmaydi. Xotin-qizlar tadbirkorligi uchun Xalq bankidan ga murojaat qilish kerak bo'ladi. Agar yoshlar
tadbirkorligini qo'llab-quvvatlash uchun esa mikrokredit bankga murojaat qilishlari kerak bo'ladi. Prezidentimizni shu yoshlar va xotin-qizlar tadbirkorligini qo'llab-quvvatlash to'g'risidagi 4862 sonli qarorlari bor. Bu qarorda kredit olish tartibi va muddatlari belgilab qo'yilgan. Bunga asosan ushbu imtiyozli kredit yoshlar va xotin-qizlarga 30 milliongacha, ya'ni 33 milliongacha ta'minotsiz beriladigan kreditlar. 33 milliondan 225 milliongacha bu ta'minot asosida beriladi. Ta'minot turlari ham ushbu qaror bilan belgilab qo'yilgan. Shu tartibda Xalq bankiga xotin-qizlar tadbirkorligi bo'yicha, yoshlar tadbirkorligi bo'yicha esa mikrokredit banki murojaat qilish kerak bo'ladi. Bundan tashqari banklarda o'zining resurs mablag'lari hisobidan beriladigan tijorat kreditlari mavjud. Bugungi kunda 1 martdan boshlab maqbul foiz stavkalari Markaziy bank tomonidan tijorat banklariga belgilab berilgan. Bu maqbul foiz stavkalari maksimal darajasi 23%. 23%dan tadbirkorlik subyektlari savdo xizmat ko'rsatish bo'ladimi? Tijorat kreditdan foydalanishlari mumkin bo'ladi. Bundan tashqari banklarda xorijiy kredit liniyalari asosida berilgan kreditlar bor. Ushbu xorijiy kredit liniyalaridan ham foydalanishlari mumkin bo'ladi. Umumiy kreditlar bo'yicha aytadigan bo'lsak shu. Abdurahim aka, rahmat sizga. Shuzat aka, bilmayman. Javob to'liq bo'ldimi yo'qmi siz uchun? Oldingizmi yo'qmi? Abdurahim aka, mana eshitaman. Umoganda bitta real case keltiraman sizga. Bunda siz nima deysiz? Bitta fermer bor, chavachilik bilan shug'ullanadigan Samarqand viloyatidan. U kishi qoramol uchun kredit olmoqchi edi. Va garov uchun o'z fermasini, mana qurgan ferma, u yerda hamma binolar bor, jilo kompleks, ya'ni noturar joy deydi-ku, mulk bor edi. O'shani garovga qo'ymoqchi edi. Lekin bank nimagadir unga bermagan, rosa chopdilar. Mancha bu hammasi korrupsiyaga taqalgan edi. Ya'ni endi ochiqcha gapiramiz, yashiradigan narsa yo'q. Bersangiz foizni, foizdan qanchadir pul bersangiz beradi. Mana shu narsalar nima uchun hali ham davom etyapti? Nima uchun choralar yo'q? Nima uchun tadbirkorlar himoyalanmagan mana shunda? Sizni fikringizda, chunki baribir siz bank tizimida ishlaysiz. Da. To'g'ri, men yana xabaringiz bo'lsa, bank tizimiga qaytib o'tdim. Haqiqatda bu holatlar bor. Bu holatlarni yashirishni imkoniyati yo'q. Chunki bu shaxsga bog'liq. Shaxsga bog'liq. Bizning qonunchiligimizda hamma tartiblar qonunchilikda belgilab qo'yilgan. Misol uchun, o'sha iste'molchilar huquqlarini himoya qilish bo'yicha tartib belgilangan. Shu tartibga asosan iste'molchi huquqini sud orqali agar himoya qilish kerak bo'ladi. Bizda iste'molchilar ham bunga oxir-oqibat yetib boradi. U o'sha banker bilan og'zaki yoki ko'chada gapirishdan ko'ra huquqini haqiqatda qonuniy ravishda paymol bo'lganini ko'rganda sudga murojaat qilsa, bir ikkita shu tartibda banklar jazolagan taqdirda o'sha o'z xodimini, o'sha nimasini, bu proseslar kamayishi yo'q bo'lishi mumkin. Bizda shunaqa tushuncha paydo bo'lib qolganki, odamlarimizda sudga borishdan qo'rqadi. U o'sha sudga borib vaqtimni o'tkazib nima qilgandan ko'ra undan ko'chada bir choy ichib yoki bir tartibda gapirishsam mani ishim tezroq bitadi degan tushuncha paydo bo'lgan. Tasavvur qiling,
Abdurrahim aka, mana men eshitdim, yaqinda siz yana bank tizimiga qaytgansiz. Palatadan chiqib ketib, endi mana masalan siz bank tizimiga kirasiz. A masalan nima deysiz? Mana masalan har bitta bank ichida aytalik, nima bo'lsa-chi? Ishonch raqami. Masalan, mutaxassis, bironta yuristni bilmayman yoki masalan mana Kelu banki bank xodimlari unga to'siqlar qo'yapti. Xo'sh, nima qilish kerak? Marhamat, mana shu xonaga kirsinlar, shikoyat qilsinlar, mana falonchi-falonchi ma'lumot, shu hujjatlar bor, lekin menga bank xodimlaringiz nima bermaydi. Va bu iloji bo'lsa aytalik bank tegishli xodim bo'lmasa, tashqaridan bironta bo'lsa xodim bo'lsa-chi? Masalan, nima qilsa bo'lardi? Mana bu nima deydi? Shu korrupsiyani kamaytirish uchun ayniqsa oldini olishda xodimlar ichida. Chunki bu degani, bank xodimlari, agar men to'g'ri tushungan bo'lsam, bank xodimlari prezidentning qaroriga, qarorlariga, nizomlariga hammasiga qarshi chiqyapti. Prezident bu yerdan aytyapti, tadbirkorlar qo'llab-quvvatlanglar. Tadbirkorga uchta davlat organlari sherik bo'lishi kerak. Bu soliq inspeksiya, bu bank va uchinchi hozir esolmayman. Kim? Xolos, yonma-yon tadbirkorlar bilan yurishingiz kerak deb bugun eshitganman. Televizorda gapirganlarida. Nega mana bu narsalar yengil shunaqa qabul qilinyapti? Nima qilsa bo'ladi sizga fikringizda? To'g'ri aytasiz, Farhod, mana men banklarni hozir tanishib, nima qilib chiqyapman. Bugungi kunda hamma banklarimizda shu korrupsiyani oldini olish, o'sha iste'molchilarning huquqini himoya qilish bo'yicha yangi tizimlar tashkil qilingan. Ularda o'sha call markazlar tashkil qilingan, o'sha 24 soat ishlovchi telefonlar, unga malakali mutaxassislar biriktirilgan. Shunga qaramasdan bugungi kunda iste'molchilar huquqi poymol bo'lgan holatlar ko'p bo'lib turibdi-da. Endi bunga nisbatan markaziy bank sifatida ularga qat'iy o'sha jarima sanksiyalarini qo'llash kerak bo'ladi, menimcha. O'sha banklarga nisbatan shu iste'molchilar huquqini poymol qilinishiga yo'l qo'ygan banklarga nisbatan. Aslida afsusli degan narsa shuki, Abdurakim aka, afsusda, afsus bu tadbirkor menga telefon qildilar. Aytlaki, Farhod aka, men majbur bo'ldim, o'zim shu mol mulkni, butun fermani sotdim. Nima uchun sotdingiz deganimda, vaqtida men endi bank bilan endi u ham vaqti noto'g'ri qilgan, bank bilan qanday gaplashgan yoki nima orqalimi. Xullas unga bergan. Lekin har oy deydi, men 7-8 million o'zim cho'ntagimdan berish kerak edi. Ammo qanday masalan berman, agar menga endi masalan molga kelgan paytda endi men ikkinchi marta murojaat qilganimda endi molga menga beringlar, men mol olib kiray Qozog'istondanmi, qayerdan qora mol olib kirmoqchi edi. Unga bermagan uchun qarasa har oy deydi, men o'zimdan 7 million 8 million berishim kerak, shundagi cho'ntagimdan chidamasdan sotdim. Ya'ni men nima aytmoqchimanki, o'sha bank xodimi javobgar qolyapti-da. Bitta tadbirkorni uzr, endi mana shunaqa kavichkaga qo'ysak, o'ldirib tashlagani uchun afsus, afsus, afsus. Bunaqa mancha xodimlarni qonun uzr to'g'ri jazo bersin xodimlarga. Agar u tomondan hammasi to'g'ri bo'lsa, mancha haq bor edi, to'g'rimi? To'g'ri. Mol mulkini garovga qo'yib qo'yish, qora mollikka, qora molga kredit olish kerak. Uni o'sha garovga qo'yayotgan mulkini baholatib bankka taqdim qilish kerak edi. U bank u garovga qo'yilgan mulkini baholash tashkiloti tomonidan baholagandan keyin uni qabul qilmaslikka yoki o'sha baholagan qiymatda qabul qilmaslikka
misol uchun iste'molchilar huquqlarini himoya qilish tartibi to'g'risida mumkin emas. Ya'ni bunga nisbatan bankka nisbatan shu iste'molchi huquqni talab qilishga haqli. Shu tartibda bu banki sudga berish kerak, mana bo'lganda mana fikrim. Da. Chunki shu baholovchi tashkilot u litsenziyaga ega, ya'ni vakolatga ega bo'lgan tashkilotni baholab taqdim qilgan mulkini qabul qilmaslik bu noto'g'ri narsa. Bu yerda siz aytganday boshqa narsa o'rlashgan bo'lishi mumkin. Bu o'sha bankni xodimini ga bog'liq. Qanchalik u shaxs sifatida qaralishiga, uni baholashiga bog'liq. Hozir bugungi kunda misol uchun xususiy banklarimiz ko'paygan sari bunday holatlar menimcha kamayib boryapti. Xususiy banklarda ko'proq shu tadbirkorlarni o'zlari qidirib topib, yaxshi kredit vaqtida to'lashga imkoniyati bor tadbirkorlarni loyihalarini topib o'zini bankiga jalb qilish bo'yicha harakatlar ketyapti. Men o'ylayman, yaqin kelajakda bizda ham shunaqa o'zgarishlar bo'lishi kerak. Da, menimcha qancha ko'proq xususiy banklar ko'paysa O'zbekistonda raqobat ko'paysa da davlat banklari majbur bo'ladi yo moslashtiradi o'z faoliyatini yoki ular qolib ketadi. Bozordan chiqib ketib qoladi agar raqobatga nima qilmasdan. Shu tartibda biz o'sha banklarni ko'paytirishga, xususiy banklarni ko'paytirishga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Mani fikrim. Rahmat sizga, Abdurahim aka. Yaxshi. Kattakon rahmat. Hamma qatnashuvchilarga ham rahmat deymiz. Sizga ham yangi joyda omad tilaymiz. Rahmat. Siz shu bardir nima deydi bank. Hali biz xayrlashmaymiz-da. Bank xodimlaridan juda tajribali konsultantsiz. O'ylaymanki, endi yangi joyingizda o'ylaymanki ko'p o'zgartirishlar olib kirasiz. Xudo xolasa, sizlar bilan xayrlashmaymiz. Men sizlar bilan hamisha birgaman. Xudo xolasa, nima masala yoki qanaqa maslahat yoki talab yoki taklif bo'ladigan bo'lsa, men tayyorman. Bemalol menga telefon qilib qaysi bank masalalari bo'yicha qanaqa masalalarda bo'ladigan bo'lsa, men sizlarga o'sha to'g'ri qonuniy yordam berishga tushuntirib berishga tayyorman. Sizlar bilan ishlashdan xursandman. Xudo xolasi birga davom ettiramiz. Rahmat sizga ham katta. Hurmatli webinar ishtirokchilari, bugun biz bilan bugungi spikerimiz Abdurahim aka Turxalov. Abdurahim aka juda ko'p yillar oldin markaziy bankda ishlaganlar, mutaxassis sifatida, keyin oxirgi 5 yillar konsultant sifatida kelib savdo sanoat palatasiga ishlaganlar va hozir yana o'z sohalariga o'z nima deydi yaxshi ko'radigan sohalarga qaytganlar bank tizimiga va Abdurahim aka bu bizning biznes klinikamizdagi konsultantlardan biri hisoblanadilar va agar mabodo bank kredit bo'yicha qaytarish qanaqa preferensiyalar qanaqa muammolar, to'siqlar sizda uchrashayotgan bo'lsangiz, marhamat 1094 mana ekranni ko'ryapsiz, 1094 ga telefon qilishingiz mumkin. Agar bironta bank masalasi bo'yicha albatta sizni Abdurahim akaga qo'ng'irog'ingizni yo'naltiradilar. U kishi shaxsan o'zlari telefon orqali konsultatsiya beradilar. Marhamat, konsultatsiyalarimiz bepul. Bemalol telefon qilinglar. Bizning kanalimizga ham pastdan ssilka bor. Obuna bo'linglar va sizlarni webinarlarimizda yana bir marta kutamiz. Xayr, sog' bo'ling.